buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Hazırlarımız kampüs bırak. Kalplerimiz olur dıştan biz yırak. Ozmoz gongillerden kurtaraydığımız. Bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her taraftan. Her kandı kola takım sen kule bak. Zor tabi da bizni koruyun her hafta. Hazırlarımız ya kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Siz kutgan xafa bo'lish yo'q ko'rsatuv va siz kutmagan Abror Baxtiyorovich. Assalomu alaykum va bugun toy bola bo'lib kelgan Sanjar Pardayev. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz mendan xafa bo'lmaysiz, men hazillashaman deyin. Men nima sizdan xafa bo'laman? Sizlar faqat masjidda ko'rsangiz bilasiz, bir-bir. Sizdan xafa bo'lgan odam sog' odam. Esida bo'lsa oxirgi marta 3 sentabrda ko'rishdik siz bilan. Qarang, bugun 3 sentabrda emas, o'tgan hafta xafa bo'lish yo'ni yozdik-ku. Yo, yozdik, endi ko'proq birga bo'lgan 3 sentabrda bo'lgan. 3 sentabrda ijod qiluvdik. Nima bo'lgan 3 sentabrda? 3 sentabrda. Bilmaganlikka olishlarini qarang. Gap shundaki, biz kichkinagina press konferensiya o'tkazganmiz. Bu press konferensiyamiz Ozoda Nursaidovani yangi chiqqan o'sha paytda 3 sentabr kuni premyera bo'lish kerak bo'lgan Soyla Istanbul, Soyla Istanbul degan kliplarni premyerasi edi. Biz chidam olmadık, şu gün geçen çıdadım, şu oktyabrda belli, noyabrda belli, dediler bu arada, kenin şu azanları saydı bana. Ben şey, oktyabrları belli olaylık, sen ahırı mende belli ordun. Xullas kelam, Sanjar, bir avgustlardan boshladi. Abror Ozoda Nursaidovga nimadir o'ylab bering. Ikki bir qilmasam bo'lmaydi, bir bo'lib qoldi. Nimadir qilaylik deb xulomiyammi yedi. Xullas kalom mana Sanjarni iltimosiga binoan, Sanjarni talabiga binoan, Sanjarni tazyiqiga binoan. Hamma yomon narsalar mening talabimga binoan, yaxshi narsalar Abror Baxtiyorovga. Shunaqa bo'ladi, ha. Va Sanjarni xohishiga binoan bugungi o'ljamiz Ozoda Nursaidova. Sanjar, mana press konferensiyani o'yladik. Endi Ozoda Nursaidovani u yoqqa qaraq qilib olib keldingiz. Endi Ozoda Nursaidova bilan bir kun yo'lda ketayotdim. Ozoda Nursaidova bilan yo'lda ketayotdim. Yo'q, bitta o'zim. Ha, bitta o'zingiz. Nima qilasan, Nilufar Nursaidova? Nilufar chetga oling dedim. Men bittasini eshitdim dedim. Axir qo'shmadi, hammasini eshitdim. Namun chiqib, yetmaysizmi? Yonma-yon turibmiz, chetga o'tirib, kofe ichib, tushuntirdim. Ozoda opa bilan bitta hazil qilaylik. Dedim, ssenariyni aytib berdim. O'rmon degan ssenariyingiz bor, o'sha yomon lekin. Tez kunda, o'rmon bor. Kasalxona bor. Mayli. Aytib bering, ishonaman. Yo'q, yo'q. Men keyin boshqa yerda o'tirib yozaman. Bo'ldi, bo'pti. Keyin Nilufar Nursaidovani zo'r qatta ko'ndirdim. Oldingi safar azgincha xab bo'lgan ekanlar, u opa singil bilmaganlar aytib qo'y, opa singillar azgincha bir-birida xab bo'lishibdi. Ozda opa siz xafa bo'lmang, bu xafa bo'lishi ko'rsatuv, nomi bilan xafa bo'lishi, nimaga xab bo'lasiz? Shunday bir xulosaga keldikki, Nilufar Nursaidova press konferensiya g'oyasiga rozi bo'ldi va aytdiki, bizga berilayotgan savollarni sizlarga beraman, ushbu savollarni ham beringlar, qani Ozoda opa nima deb javob berar ekan dedi va bizga juda ham qiziq bo'ldi. Bu Soyla Istanbul klipini olganlari bizga ham juda ham yordam berdi. Soyla Istanbul klipi bo'yicha press konferensiya uyushtiramiz desam, ana dedilar. Qalaq ko'ndirmaysiz. Marhamat. Ko'ramiz. Zor yengili bor. Odam bag'ri turadigan yengili bor. Mana yengili. Ozoda tam. Xafa bo'lishiga boshlovchi bo'ladilar. Yugurma. Yo, sizga shu gaplashdim. Kecha anaqani ko'rib qoldim, Nilufar. Senlar. Bitta hazil qo'yaylik dedi. Jangi narsa o'ylash kerak. 3-4 idealan aytsam, press konferensiya deb. Press konferensiya. Press konferensiya joy kerak bizga, aktyorlar kerak. Ana kliplarni premyerasi press konferensiya qilamiz deb banner-mannerlar mazakas qildim. Bizga 20 tacha jurnalistlar kerak. 2 kunda ulguramizmi? Ulguramiz, nima? Qiptashib salla borsizlar. Savollar to'g'risini beramiz, do'stlar. Savollarni aytasizlar Telegramda, Instagramda. Ana geroy bola. Men o'zim ko'rsataman. Agar press konferensiya bo'ladigan bo'lsa, kamta gastinchani qo'lini gaplashish kerak. Boshladik endi. Xafa bo'lishuk.
Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, xush kelibsizlar. Hozir Ozod Nursaidov bilan bitta hazır qilamiz. Sizlarni hammanglar o'zingizlarga bitta-bitta gazeta nomini topib olasizlar, savol berishdanni. U gazeta bo'lish kerak emas. Mana bu saytdan, mana bu saytdan, mana o'zingizlar nominglar bilan qilsanglar bo'ladi. Qisqa press konferensiya bo'tgan bo'ladi bu yerda hozir. Ozod Nursaidov bilan Soyli Istanbul klipi bo'yicha mana bitta savollarni tarqatib chiqamiz hozir sizlarga. Qanaqa savollar bo'lsa, bitta-bittadan savol berishingiz haqqingiz bor. Faqat qo'l ko'tarib, bu yerda Ozod Nursaidovning xabari yo'q, singlisining xabari bor, Nilfar Nursaidovani. Xafa bo'lish yo'q. Kepsler. Sağ olaydın. Sağ ol. Rahmat kalesle. Konferansı yok ha, konferansı. Yok mu? Özümüz. Özümüz mü? Sağ ol, neden başlayayımız mı önüme? Yani sizden kızıttırken savarlı bu sebeyim olur. Avvalan bora, salam aleykum, hoş gelipsiz. Kecha ko'rdik, Soyla İstanbul klipingizda juda ham mahorat bilan rol ijro etgansiz. Sizga savolim. Agar o'zbek kinosi sizni rol o'ynashga chaqirsa, salbiymi, ijobiymi rol ijro etib bergan bo'larmidingiz? Endi ko'p takliflar bo'lgan bir paytlar. Oldin ham o'zini ishini qilgan ma'qulu, lekin yaxshi ssenariy bo'lsa, yaxshi asar bo'lsa o'ylab ko'rsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir oxirgi olingan Soyli Istanbul klipingizni kim tasvirga olgan? Mana rejissyorimiz. Siz o'zingizni tanishtirsangiz iloji bo'lsa. Men Shuhrat Mavlonovman. Ko'plab mana Ozdapam bilan ko'p kliplarda o'sha birgalikda ijod qildik. Ozdapam bilan hamkorlikda. Ijodingizga omad. Tilingiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Yaxshi kelinglarmi? Mana endi savolim shundaki, men Shaydo kanalidanman. Nima kanal? So'zi bilan Shaydo kanal. Xushuni so'zlari bilan musiqalari haqida qanaqa dur ma'lumot bera olasizmi? Ijodim davomida qo'shiqlarimni so'zini ma'lum bir shoirlar bilan ishlayman. Bu safar yangi bir shoir bilan ishladim. Xushnudbek bilan birinchi ishimiz musiqasi o'zimniki. Doimgidek ko'p asarlarimni o'zim bastalaganim uchun bu safar ham o'zimniki. Ijodingizni juda ham hurmat qilaman. Tasvir jurnalidanman. Sizga savolim shundan iboratki, qaysi kompozitorlar bilan ishlayapsiz? Kompozitorlar bilan deyarli ishlamagan. Yaqinda bitta ishladim Jasur Badalbayev bilan bitta. Umrimda birinchi marta bitta qo'shiq ishladim, lekin aksariyat o'zim bastalayman. Men oddiy bloger bo'laman. Meni ham bitta savol qiynayapti. Nega kompozitorlaringizga qo'shiq yozdirmaysiz? Pulingizni tejaysizmi yoki ekonom qilasizmi? Shu savol. Bitta pulning aloqasi yo'q, to'g'risi. Men o'zim konservatoriyani bitirganman. Ko'proq ashular etishdan ham ko'ra ko'proq yaratishga, ya'ni musiqiy sayqalga ko'proq qiziqaman. Qo'shiqchilikdan ham ko'ra ko'proq o'shaning uchun asarni ko'proq musiqiy tarafdan his qilaman. Boshqaniki yomon deyishmas, lekin o'zim ko'proq his qilaman. O'zim bastalagan qo'shiqlarni faqat shu sabab bor, lekin pul aloqasi yo'q bunda. Agar sir bo'lmasa, nechta qo'shiq yaratgansiz va bu nechinchi qo'shig'ingiz? Xalqqa taqdim qilingani 250-300 orasi. Bu o'sha sanab chiqishim kerak, to'g'risi. Sanamagan ekanman. Savolim shundan iborat dediki, mana hozir karantin davrida ko'p san'atkorlarni kuzatyapman, Begolayevda o'tirishibdi. Sizni ham kuzatmoqchi edim. Kirmasangiz nima uchun kirmaysiz? Begolayev to'g'risi ertalabdan kechgacha, misol uchun vaqtim yo'q birinchidan. Ikkinchidan, baribir san'atkor bilan muxlis o'rtasida distansiya bo'lish kerak, meni fikrim. Distansiya yo'qoladi. Chunki ertaga shu muxlis ham qalaysan dedi ham bo'lib qoladi. Chunki o'sha distansiyani saqlash kerak. Mani fikrim, ojizona fikrim. Javobingiz qoniqtirdi meni. Rahmat kattakon. Klipga surat olish jarayoni, to есть klip qayerda olingan? Toshkentda olingan. Toshkentda olingan. Unda nega
Soyla Sergili ya ki Soyla Qoraqamishmas. Endi bitta narsa deb biz qo'shiq yaratamiz. Uni konseptsiyasini rejissyor qiladi. Endi nimaga Soyla siz Istanbul? Sergili. Nega Sergili emas yoki Qoraqamish emas? Klip shotda olinmoqdi-ku, shotda otlarni qo'ysa bo'lmaydi. Birinchi qo'shiq yaralganda. Birinchi qo'shiq yaralgan. Endi boshqa pul bo'lmagan ekan. Qanaqa karantin bo'lmasa borardik, jonimiz bilan borardik. Endi qarang-da, bitta mana hozir siz mendan so'rayapsiz. Qatta olingan deyapsiz. Siz ham bilmayapsiz qatta olingan. Nima farqi bor? Masalan, so'rab aytdim-ku, qo'shuvni aytgan siz bo'lganingiz. Toshkent, Toshkentimiz ham Istanbuldan kam emas. Bu bir. O'shanda Soyla Toshkent deyish kerakmi-di balki? Ya, endi uning uchun shunaqa ashli etish kerak edi oldin. Soyla Toshkent degandan keyin bular Toshkentni ko'rsatish kerak edi. Endi bu yerda shunaqa narsaki, endi karantin ham bo'ldi, chiqa olmadik. Biz kutardik bo'lmasa. Ha, endi sizlar ham ashli etish kerak-ku. Asosan aytdi muhabbat haqida bir. Da, muhabbat to'g'risida. Obyekt haqida emas-da. Yo, puli yetmaganmi? G'alati-yu, savol. U, chi san'atkorga pul haqida savol berish mumkin. Bo'ldi, bo'ldi, bosh savolim tugadi. Men Mushtum jurnalidan, ismim Asema. Sizga savolim shundan iboratki, kliplaringizdan birida ijro etgan bitta aktyorga, aktyor bilan kelisha olmay qolgan ekansiz. Pulini bermagan ekansiz va haqoratlagan ekansiz. Bu qanchalik rost? Yo, bu narsadan ozdapamning uncha xabari yo'q. Men chunki men o'sha klipda men suratga olganman. Kiritib o'tsangiz, iltimos. Men o'zim taklif qilganman o'sha klipda Amir Temur roliga. Keyin yana ozdapamga o'sha ajdodlar klipidagi aktyorlarni men o'zim prilagat qilganman. Men shu rolga shu bolani olib chiqsak, bu rolga buni deb. Hozir shunaqa usta bo'lib ketgan ko'p odam. O'zi tarafga piyar qilishga-da, balki bu o'sha aktyorimiz kim o'ziga piyar qilmoqchi bo'lgandir, lekin voqeani uchini eshitdinglar, asosiy o'zagini. Bitta narsa, mana shu klip olinayotgan jarayonda bu juda ham albatta mas'uliyatli, chunki tarixiy shaxslarimiz bu juda bir bunga jiddiy qaradik. Shu grim qilayotgan paytimizda ko'zim tushdi. Men aktyor sifatida tanimayman, aytdimki, bu Amir Temurmi? Dedim bularga kelib. Ha. Aytdim, kechirasiz-ku dedim. Bu aktyor hech ham Amir Temurga o'xshamayapti. Bu Karol Arturga o'xshayapti ko'proq. Hech ham Amir Temurga mos emas. Keling, shundoq bo'lsa ham Ma'ruf akani chaqiraylik. Bo'lmaydi bu aktyor deb oldilarga kelib gapirdim. Juda qat'iyan qarshi edim. Ekipajni noto'g'ri. Bular aytdilarki, opacha menga noqulay. Mayli, men o'zim nimada montajda nimada bo'yab chiroyli qilaman, menga ishoning dedi. Bu bola o'ziga piyar qilyapti-da. Masalan, agar pretenziyasi bo'lsa, nega menga kelmaydi shu paytgacha? Nimaga menga yetmaydi-ki, menga qarang. Mamnaqa. Mayli, meni yomon ko'rsin, lekin meni menga tuhmat qilishga haqqi yo'q. Buning uchun javobgarlik bor. Bu qonuniy javob berish kerak. Masalan, mana voqeani ko'ryapsizlar. Meni aytdi hech qanaqa da. Men chunki bolani chaqirmaganman, u bolaga pul va'da qilmaganman. To'g'rimi? Pulini gaplashganmisiz? Gaplashmagan. Ma etdi nima aloqam bor undan? Voqeaga, men nimaga meni otimni bulg'ab butun respublikaga endi bu javob kutgan bo'lishi mumkin menda. Endi shunaqa narsa bor. O'zini hurmat qilgan haqiqiy san'atkor o'ziga bu narsani eb ko'rmaydi. Ko'rganmisiz birorta masalan Adiz Rajabovmi yoki haqiqiy aktyorlar haqida gapiryapmanmi? Alisher Uzoqovmi? Ulug'bek Qodirov haqiqiy aktyorlar shunaqa o'ziga eb ko'radimi shunaqa PR? Chunki ular bunga muhtoj emas ular. Ular ijodkor. Ularning o'rtasida ham bo'ladi shunaqa narsa. Qanaqadir kelishmovchilik bo'lishi mumkin, lekin bular hamma yoqqa doston qilib o'ziga PR qilmaydi. Bunga muhtoj emas ular. Bu bola javob berish kerak bo'lgan ishiga. Chunki tuhmat qilyapti. Aynan qonun oldida ham meni otimi bo'lgani uchun javob berish kerak. Meni javobim shu. Avvalambor assalomu alaykum azizlar. Ijodlaringizga doim rivoj tilaymiz. Sizni doim kuzatib boramiz. Sizga beradigan savolim, Sardobada bo'lgan voqeada siz 5 ta oilaga uy qilib bergan ekansiz. Bu vatanparvarlik hissimi? Piyarlik. Savolni men sizga bermayman. O'zi bosmay turing. Eshiting oxirigacha, mayli. Endi albatta menga ko'p savol bo'ldi. Bu mavzu bo'yicha ko'p haligacha tinmaydi.
Endi bu vatan parvarligi desem bo'ladi. Vatanimiz ko'p sinovlarni boshdan kechirdi. Mana o'sha Buxoro ketma-ket bo'ldi-da. Aslida biz karantinda edik. Bunaqa narsalar bo'ldi. Hammasi ketma-ket bo'ldi. Endi bu mana bir fuqarolik vatanimiz oldi fuqarolik javobim xolos. Hozirda yosh ijodkorlar, talantli, iste'dodli insonlar ko'p, yoshlar ayniqsa. O'shalardan bittasi Tursunboy Shukurovga ijodiga qanaqa munosabatdasiz? Kim? Tursunboy Shukurov. Men Tursi yoshlarni ko'p ham tanimayman, lekin sizlar bilasizmi? Siz mana klipmeykersiz, shuni tanisiz. Men? Blogerman deb turdingiz. Endi ashulachiman deyapsiz. Yigit kishiga 40 xonar olib, bo'sh vaqt. Siz oldin o'zingizga bir anaqa qiling. Ruscha qilib aytganda apredilyatsiya qilib oling. Kimsiz? Blogermisiz? Ashulachimisiz? Ijodkorman. Siz shunaqa bo'ling, taniling, keyin biz sizni taniy, taniylik. Ha, endi san'at olaman deganim. Shu mana bir-bir chiqib turdim, so'ng taniy. Yo'q, endi mana taniling, keyin taniymiz. Taniling. Omadsiz. Ozoda pa, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Biz sizni ijodingizni oldindan kuzatib boramiz. Mana endi hozirgi kunda hammaga ma'lum, konsertingizga biletlar sotildi. Lekin konsertda o'zi bo'lmadi. Konsertingizga bilet sotib olgan odamlarning puli nima bo'ladi? Konsert faoliyatiga ruxsat berish bilan yurtimizda konsert qo'yilganda, birinchi bo'lib o'sha qoldirilgan konsertlar qo'yiladi. O'sha biletni bor odamlar o'sha bilet bilan kelaveradi aslida. Demak, lekin hali birortasi qaytargani yo'q. Albatta, agar xohlasa pulni qaytariladi, tabiiy. Endi to'g'ri tushunasiz, mavzudan tashqari bo'lgan savolda bu. O'zingizga o'xshagan san'atkorlarning to'yiga tekinga borishingiz rostmi? San'atkorlarga tekin boramiz. Hamkasb chunki. Administratorsiz siz-da? Ha, yozib qo'ying, 2 kundan keyin mana to'yim bo'ladi-da. Salom bo'lsin. Da. Alayish. Endi o'zimni to'yimda o'zim mana shunday kuyojora bo'lmayman-ku, o'shaning uchun. Masalan, yana bitta savolim bor, uzr, endi ko'p gapirib yuboryapman. Ko'p gapirib yuboryapsiz. Rostdan. O'zimni tushunyapman. Ma'lum bir sizni bo'laman. Endi bitta narsa-da, ukajon. Asabimizga tegani keldingiz, mana maqsadingiz tushunmayapman. Nimaga kelganingizga, kimsiz? Uni ham bilmadik. Blogersiz, san'atkorsiz, bir to'yingiz bo'yapti, bir boshqa. Kim jo'natgansiz? Shunga qiziqyapman. Yo'q, men. Uni kim qo'shni qo'shnidan so'rab. Yo'q, qattan eshitib keldim. Shu menga juda qiziq. Endi aytaman. Bitta mana ziyoli odam eshitadi, ko'cha kuyida yuradigan odam. Yo'q, bitta ziyoli odamlar o'tiribdi. Ham xabarimiz bor. O'shaning uchun aytishdi. Yo'q, kelar ekanmiz. Mana sekin kelib o'tirib. Yo'q, bu yerda ziyoli odamlar o'tiribdi. Bu yerda nima deydi? Mana ziyoli bo'lib oq ko'ylak, qora shimni kiyib keldim. Savolingizni chiroyliroq beray, mayli. Haligi korrektirovka deb aytadiku, mayli men inkor qilmayman, imkon qadar javob beryapman savollaringizga, kim bo'lishingizdan qat'iy nazar. Anuvda bitta narsa so'rayman-da, men to'yimga yetmayman, deyapman-ku. Men endi ashaddimi, bilmaysizmi, endi aytdim buni. Men onam Ozodbek Nazarbekovni yaxshi ko'radilar. Men to'yimga borib Ozod aka narsalarni yetkira olmaysizmi? Ozod aka narsalarni o'zlaridan yaxshiroq qilib hech kim aytmaydi. Albatta o'zlarini chaqirganingiz ma'qul. O'zlariniki zo'r aytarli. Ha, bu degani aytmoqchiman. O'zlarini chaqirsangiz, ya'ni aytmoqchimasiz, o'zlari bilan olib kelmoqchisiz o'z bilan birga to'yga, to'g'rimi? Yo'q, men o'zim olib kelmoqchiman. Ha, shunaqa deyotlar, aytmayman deyotlar, bosh iloji yo'q. Endi men qatta. Nega olib kelib, bizni olib borishmoqchisiz? Siz kimsiz? Men bular bilan gaplashmoqchiman. O'zingiz ukajon, o'zingizni bosib oling. Boydan berichi hurmatingizni qilyapmiz. Yo'q, hurmat chiqarib yuborishimiz ham mumkin edi. Prosta taka endi savolga javob bering. Menga qarang-da. Hop, nech pul kerak, nech pul olasiz, ayting to'yga. Qanaqa chiqib ketaman, nech chiqib ketaman? Chiqmaymanmi? Voy, nech chiqishim kerak? Chiqarib yuboringlar bu bolani. Chiqmayman, men mana shunda savol javob qilaman, keyin ketaman. Chiqarib yuboringlar bu bolani. O'zingni bossang, Nilufar. Nima deyapsiz? Ne yapıyorsun? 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 Ne y
Biz yardım çantamızla telefon var. Bunlar top günler. Hava yetişmeyecek. Ko'ngil ko'tarish bizni niyat. Bular 100% kayfiyat. Kech bo'lmasin ziddiyat. Xafa bo'lish yo'q. Mana to'dan ko'radi. Kimdir mazzaqli kuladi. Yana duv-duv gap bo'ladi. Xafa bo'lish yo'q. Sanjar Bardayev un tomon. Abro Baxtiyarovich chap tomon. O'rtada yulduzlar sarson. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lmay. Opa, qarang. Press konferensiyada bo'lmaydi mana shunaqa narsa. Kasal bo'lish yiqilish uchun. Yo, bu yetmaydi. Mening yuragim yomon bo'ldi. O'lib qolsa nima bo'lardi o'zi? Yo'q, siz o'lib qoldingiz. Shuncha narsa o'lmagan. Bir, ikki, uch biz boshladik. Siz bilan biz xuddi oshnalik. Kimlarnidir ko'zim yoshlandik. Xafa bo'lish yo'q. Ko'ngil ko'tarish bizni niyat. Bo'lar 100% kayfiyat. Hech bo'lmasin ziddiyat. Xafa bo'lish yo'q. Mana to'dan ko'radi. Kimdir mazzaqli kuladi. Hali kechroq gul pul qilib, sport sport qilib uylariga olib boraylik. Ha, shunaqa qilamiz. Hozir endi asabdan chiqdinglar. Mana ishing deydak. Bunaqa reaksiya kutmagandim men. Ayo, yaxshi bo'ladi. Biz yaqinmiz. Xafa bo'lish yo'q. Abla, bosanjari. Lekin bize 4 gülle verdik, fakat kamera bulmuşsa yaptışamaz hala bende. Şunaka. 4 gülle bize lazımız. Siz hazır gel lazım bunu Yonza Depe. Yonza Depe'nin bugün stüdyoya kime gelenin sebebini Meligine'm muhlislege az yine bir çünçe veri butsek. Adamla bizanı doğru çünne dediğin umid tamam muhlisler. Şanın için merhamet. Sen muhlisler doğru için işlerden. O da ben muhlislerden uzun soruyemez. Hafı bugün bu selam. Lekin biz anı, bizi yaklaştırımız. Sancar, koyayım, bağırmayayım. Benden kodlar nasıl kütüyün dediler. O da biz sizden cüdeyem kodlar nasıl kütüye açayım. Bugünden başlayıp. O da biz sağ olayım, salamat olayım. Demek 2 yıl 2 buluş ihtimali var azizler. Buluşu mümkün, buluşu mümkün. Homilerimiz. Baş homiyimiz, kendi gol şimdilikleri. Homilerimiz asıl baraka kalbasa ve goşt mahsulotları. Çortok madenli suları. Hamkorlarımız, Louis Gabor brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mikrokam savdo belgisiga ham rahmat deb qolamiz. Va ko'rsatuvni yakunlar ekanmiz. Agar keyin safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz azizlar. Xafa bo'lib boshligiga o'tirib ketib olishi yo'q. Hazırlarımız kampız bırak, kalpleri zor uçuştan biz yırak. Az maz kongillerden kotaray deyimiz, bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her tarafta, her kanda kola takam sen kule bak. Zor tövüde bizni koruyun her hafta. Hazırlarımız ya kafa buluş yok. Kafa buluş yok. Kafa buluş yok.